To'sinlarimiz 150 mingliklari, qo'li ham bor, yangi sichkani ham, qurug'i ham bor. Assortilarimiz juda ham ko'p 5 metrli to'sinlarimizda, 6 metrli to'sinlarimiz ham bor. 6 metrli to'sinlarimizni 200 ming so'mdan qilib beramiz. Mana shu ko'rib turgan 5 metrli quruq to'sinlarimiz средний. Ularni 150 ming so'mdan qilib beramiz. Mana to'g'rida turganlarina 5 metrli quruq средний to'sinlarimiz. Ularni ham 150 ming so'mdan obunachilarimizga qilib beramiz. Assalomu alaykum. Farg'ona Teribozor Ashaddiy obunachilari. Bizni manzilimiz Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahar, Qumtepa Teribozorida joylashgan. Sizlarga yumalaq to'sinlarimizni narx-navolarni birma-bir tanishtirib o'tamiz. 5 metrli baquvvat to'sinlarimiz holatlari juda ham zo'r. Bu yerda 21 ta bor. Keyin mana yana bularni sheriklari 5 metrli baquvvat to'sinlarimiz. Bularni 190 ming so'mdan obunachilarimizga qilib beramiz. Mana shunaqa bir xilda baquvvat bo'ladi bular. Qarichlari ham 3 qarich bo'ladi. Mana holatlari juda ham zo'r. Bu подборный, ya'ni boy to'sinimiz. Yukki tushadigan joylarga, ya'ni og'ir joylarga tashlanaveradi. Mana yana ko'rib turganlaring quruq ho'llari bor. 5 metrli средний to'sinlarimiz 150 ming so'mdan qilib beramiz. Keyin xarilarimiz bor. Mana 18, 18, 20, 20 xarilarimiz. Uzunlari 5 metrliklari bor, juda ham ko'p. 5 metrliklar, 6 metrliklari ham bor. Заказ nimasiga 7-8 metrlarini ham qilib beraveramiz. Metrlarini 100 ming so'mdan qilib beramiz qarilarimiz metrini. Keyin 4,5 to'sinlarimiz bor mana. 4,5 metrli to'sinlarimiz holatlari juda ham zo'r. Bu средний 4,5 metrli to'sinimiz. Buni narxini 120 ming so'mdan qilib beramiz. 4 metrli baquvvat to'sinimiz bor keyin, подбор to'sinimiz. Bular donasini 130 ming so'mdan sizlarga qilib beramiz, obunachilar. Keyin 4 metrli средний to'sinimiz. Uzuni 4 metrli. Hozir ko'rsatayotgan hamma terimiz ko'k terakdan chiqqan. Ichida yarimta ham kalifori yo'q. 80 ming so'mdan ko'rib turgan to'sindan qilib beramiz. Uzuni 4 metrli ko'k terakdan chiqqan 4 metrli средний to'sinimiz 80 ming so'm. 3 metrli to'sinlarimiz keyin bir xilda средний to'sinlarimiz, bularni 50 ming so'mdan qilib beramiz, obunachilar. Sizlarga bugun biz faqat yumalaq to'sinlarimizni narx-navolarni yoritib beryapmiz. Xudo xohlasa, ertaga arradan chiqqan to'sinlarimizni ham narx-navolarni yoritib beramiz. To'sinlarni ko'rsatib bo'ldik. Endi sarrobga, ot yog'ochga so'raydiganlar bor. Uzuni 6 metrliklari. Buni 5 metrligi ham bor sarrobimizni. Bu 6 metrli sarrobimizni donasini 80 ming so'mdan qilib beramiz obunachilarimizga. Keyin buni 5 metrligi bor mana. 5 metrliklari bor. Narigi joylarimizda sonlari ko'plari bor. Bu yerda 15 ta bor. Bu yerda ham 15 ta, 13 ta bor. 60 ming so'mdan bularni qilib beramiz sizlarga. Keyin 6 metrli стропила boblarimiz bor mana. 6 metrli стропила boblarimizni 50 ming so'mdan qilib beramiz. Holatlari yaxshi, bularni qurug'i ham bor mana. 50 ming so'mdan ularni qilib beramiz. Keyin 4 metrli lagalarimiz bor mana. 4 metrli lagalarimizni 35 ming so'mdan qilib beramiz. Uzuni 4 metrli. Keyin 5 metrli ustunboblarimiz mana. Sonlari cheklanmagan holatda bor. Bularni donasini 30 ming so'mdan qilib beramiz. 4 metrli дрожка boblarimiz, keyin ustunlarimiz. Bularni donasini 18 ming so'mdan qilib beramiz. Holatlari juda ham zo'r. Ustun kashtalarga, qovonlarga ishlaydi bular. 3 metrli ustunlarimiz mana. 3 metrli ustunlarimizni 25 ming so'mdan qilib beramiz. Sal ingichkaroqlarini 15 ming so'mdan qilib beramiz. Keyin 2 metrli лафет vassalarimiz bor mana. Holatlari juda ham zo'r chiqqan. 2 metrli лафет vassalarimiz mana, bu orqada ham teriliqlari bor. Bularni kvadratini 17 ming so'mdan qilib beramiz. Xudo xohlasa, juda ham zo'r chiqqan. Keyin shox vassamiz bor. Shox vassamizni kvadratini 10 ming so'mdan qilib beramiz. Keyin горбыль vassalarimiz bor. Горбыль vassalarimizni kvadratini 15 ming so'mdan qilib beramiz. Xudo xohlasa, vassalarimiz ham ko'k chiqqan, качество lari juda ham zo'r. 5 metrli средний to'sinimiz. Kimga shunaqa sifatli terak mahsulotlar zaril bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Ishlarni juda ham chiroyli qilib bitkazib beramiz.